shaxsiy rivojlanishning toksik dunyosi tig'iz madaniyat toksik ijobiylik qaramlik va soxta gurular men uning qanday boshlanganligini hali ham eslayman to'rt yil oldin edi va men odatiy kunlarning birida maktabni tugatib eng yaqin do'stim bilan ko'rishishga borayotgan edim do'stim bilan maktab tashqarisida ko'rishar ekanman uning qo'lida bir kitob turganligini payqadim men o'shanda ham qiziqqon bola edim va undan bu qanday kitob deb so'radim kitob muqovasi xunuk edi yozuv hajm ham kitobga unchalik mos tushmagan edi lekin kitobning oti meni juda qiziqtirib qo'ydi qanday qilib do'st topish va odamlar ta'sir qilish ushbu kitobni o'qishni bir yil davomida kechiktirib yurdim va nihoyat amazondan deyl karnegining ushbu kitobiga buyurtma berdim va uni o'qishni boshladim o'shanda men kitobga mahliyo bo'lib qoldim shaxsiy rivojlanish mavzusi meni o'ziga maftun qilib oldi men mahalliy zalga qatnay boshladim nimalar yeyotganimga e'tibor qarata boshladim kunlarimni rejalashtirib aktyorlikka bo'lgan qiziqishim jiddiy tarzda shug'ullanishni boshladim kitob ketidan kitob o'qishga kirishib ketdim ergashishim kerakligi aytilgan barcha gurularga ergasha boshladim meditatsiya qilishni boshladim sovuq vanna qabul qilishni boshladim o'zimga maqsadlarimni takrorlar orzularim ro'yobini xayolimda tasavvur qilar edim oldingidan ko'ra ko'proq kitob o'qiy boshladim ko'proq mashq qildim ko'proq band bo'ldim qat'iyatim kundan kunga oshib borardi o'shanda har doimgidan ham ko'proq ruhlangan edim men hayotimga yetishmay turgan narsa mana shu ekan deb o'yladim hamma narsa judayam mukammal edi endi kitob xarid qilish uchun do'konga borish shart emas kitoblar o'z uyingizga keladi asaxiy nuqta uz sizning internet do'koningiz asrida esa men odamlar hayotim haqida shunday o'ylashlarini xohlagandim shaxsiy rivojlanish dunyosi mendagi juda ko'p narsalarni o'zgartirib yubordi lekin ko'zga ko'rinib turgan muammolarim ham bor edi men ushbu muammolar bilan yuzlashishim kerak edi bu video esa o'z hayotini yoki o'zining ayni damdagi vaziyatini yaxshi tomonga o'zgartirmoqchi bo'lgan kishilarga ogohlantirish vazifasini o'tashni xohlayman kanal yuritishni boshlaganimdan beri shu videoni tayyorlash haqida o'ylab kelaman va nihoyat bugun bunga jasorat topdim ekran qarshisiga yaxshilab o'rnashib oling va men bilan birgalikda shaxsiy rivojlanishning toksik dunyosiga sayohat qiling shaxsiy rivojlanishning toksik dunyosi Disclaimer. bu video shaxsiy rivojlanish dunyosiga oid shaxsiy tajribalarimga asoslangan shubham yo'qki boshqalarda menikidan ko'ra boshqacharoq tajriba bo'lgan bo'lishi mumkin videoni tomosha qilar ekansiz shuni yodingizda saqlang hammasi qayerdan boshlangan edi hey siz hayotingizni rivojlantirishga intilyapsizmi hozirgi holatingiz o'zgarishini xohlaysizmi sabr kosangiz to'lganmi ko'proq xursandchilik va pul istaysizmi odamlar sizni yoqtirishni ko'zlayapsizmi odamlar sizga ko'proq e'tibor berishni xohlaysizmi buyuk narsalarga erisha olishingizga shubha bilan qaraydiganlarga ularning nohaq ekanliklarini isbotlashni istaysiz hammasi mana shu yerda boshlanadi hech bo'lmaganda menda hammasi shu yerda boshlangan edi deyl karnekning kitobini o'qishni kechiktirganimga sabab kollejning birinchi yilida nima uchundir o'z o'rnimni topolmayotgandek edim asrini olganda do'stlarim bor edi lekin o'zimni yolg'iz sezardim men odamlar men haqimda nima deb o'ylashlari haqida doimiy ravishda qayg'urar edim garchi bu nosog'lom xohish bo'lsada hamma meni yaxshi ko'rishini istab qolgan edim oxir oqibat <imitabit> sabr kosam to'ldi o'zimdan qoniqmaganligim uchun o'zgarish qilishga qaror qildim mana shu xohish meni shaxsiy rivojlanish dunyosiga yetakladi bu holatni eslab qolish juda ham muhim chunki o'zini rivojlantirishni xohlaydigan kishi ko'pincha o'zining ayni holatidan qoniqmayotgan bo'ladi aslida bu holat tabiiy hozirgi sharoitingizdan mamnun bo'lmaganligingiz uchun uni o'zgartirishga qaror qilish insonga kuch bag'ishlaydi muammo shundaki siz bu paytda ojiz holatda bo'lishingiz mumkin agar yomon ahvolda bo'lsangiz bundan qochib qutulish uchun o'zingizni har qanday eshikka urishga tayyor turishga moyil bo'lasiz shaxsiy rivojlanish dunyosi esa bunday paytda insonni o'ziga mahliyo qilib olishi mumkin bu dunyodagi odamlar o'zlarini yanada rivojlantirishni ko'zlashadi bu dunyoda o'z qarorlaringizni qabul qilib hayotingiz ustidan nazorat o'rnatishingiz mumkinligi va'da qilinadi bu dunyoga kirib qolgan odam o'z holati yaxshilanayotganiga va boshqalarning qo'lidan kelmaydigan ishlarni qilishga qodir ekanligiga ishonib qoladi men boshqachaman deysiz o'zingizga hamma xohlagan ishini qilib vaqtinchalik kayfu safoga berilgan bir paytda men o'z ustimda ishlayman deysiz is. bu juda ajoyib hissiyot shunday emasmi axir o'zingizdan qoniqa boshlaysiz yoqimsiz holatda edingiz endi esa o'zingizni undan qochib qutulgandek his qilasiz siz miyangizdagi ovozga ishonib uning qarmog'iga ilindingiz mana shu nuqtadan boshlab oldingizda turgan tuzoqlarga e'tibor qilmaydigan so'qirga aylanasiz qaramlik shaxsiy rivojlanish dunyosiga kirib qolgan odam o'zidan qoniqa boshlaydi bunga shubha yo'q shaxsiy rivojlanishga doir har bir kitobni tugatar ekanman juda chuqur mamnuniyat his etganim esimda o'shanda g'ayratim to'lib toshgan edi men xuddi kompyuter o'yinini o'ynab o'yindagi oyna, oyna, qahramonimni yanada kuchaytirgandek his qilardim shaxsiy rivojlanishga doir har qanday kitobni o'qib tugatganingizda unga doir har qanday videoni tomosha qilib tugatganingizda miyangiz dopamin ishlab chiqara boshlaydi har bir kitobni tugatgach o'zimni nimagadir erishayotgandek his qilardim va bu hissiyot juda ham qudratli edi bironta shaxsiy rivojlanishga doir kitobni tugatishim bilanoq zudlik bilan amazon saytiga shaxsiy rivojlanishga oid boshqa yangidan yangi kitoblarni buyurtma qilardim xuddi shu holat qayta qayta ro'y beraverardi yangi kitobni sotib olish va uni o'qib bo'lgach kuchli motivatsiya his qilish va boshqa kitoblarni sotib olish xuddi shu holatni qayta va qayta takrorlash odatga aylanib qolgan edi agar hali ham bu yerdagi muammoni ko'rmayotgan bo'lsangiz unda keling dopaminning qaram qiluvchi xususiyatiga nazar solaylik har qanday narsaning sizni qaram qilib qo'yishi sababi bu narsaning o'zi emas kashandalar narkotikga qaram bo'lib qolmaydilar aksincha narkotikning miyaga o'tkazadigan ta'siriga qaram bo'lib qoladilar har safar kitobni tugatgan miyangizni dopamin ishlab chiqarishi sizni shaxsiy rivojlanish dunyosining tuzog'iga elintirib qo'yadi ataylab rejalashtirilgan bo'lsa bo'lmasa shaxsiy rivojlanish dunyosi sizni illuziyalarga berilishingizga sababchi bo'lishi mumkin siz rivojlanyapman deb o'ylaysiz aslida esa bu illyuziya xomhayol bo'ladi kitobni o'qib chiqqach nimagadir erishgandek tuyulasiz seminarga qatnashganingizda nimagadir erishgandek bo'lasiz shaxsiy rivojlanishga oid videoni tomosha qilgach nimagadir erishgandek bo'lasiz o'zingizni qandaydir buyuk narsaga erishgandek samarali ish bajargandek his qilasiz miyangizga o'rnashib olgan motivatsiya sizni yana boshqa ki ki bir kitob bilan sotib olishga keyingi seminarga qatnashishingizga keyingi videoni tomosha qilishga chorlayveradi shu chog'da o'zingizni bir zumga to'xtatib atrofga diqqat bilan nazar solib tahlil qilsangiz aslida hech narsa o'zgarmaganligini tushunib yetasiz men yoqtirgan yozuvchilardan biri de makro kitobida harakatni soxtalashtirish degan nazariya mavjud unga ko'ra ba'zi narsalarni bajarish o'zingizni rivojlanayotgandek his qilishingizga sababchi bo'lishi mumkin aslida esa hammasi eski hammom eski tozligicha qolayotgan bo'ladi muhim bir vazifani bajarishingiz kerak bo'lganda to'satdan uyingizni tozalashni istab qolishingiz reja tuzib olib buni ertaga bajaraman deyishingiz biznes haqida o'qish ammo real hayotda sira ham biznes boshlamaslik savdo boshlash o'rniga biznes kartalari sotib olish bilan shug'ullanish kabilar harakatni soxtalashtirishga misol bo'la oladi harakatni soxtalashtirish ishlarini ortga surishga o'xshaydi ammo bu ko'proq zararli chunki bunda siz o'zingizni aldaysiz yaxshi tomonga o'zgaryapman deysizu aslida chuchvarani xom sanayotgan bo'lasiz shunday ekan buni ilk ogohlantirish sifatida qabul qiling siz shaxsiy rivojlanishga doir har bir kitobni o'qib chiqishga yoki har bir seminarga qatnashishga har bir onlayn kursni sotib olishga yoki biznesga oid har bir podkastni eshitishga majbur emassiz ba'zida faqat kitoblar u videolarni iste'mol qilish bilan shug'ullanasiz va amalga oshirishingiz kerak bo'lgan harakat ortga surilaveradi bu tuzoqqa juda ko'p odamlar ilinib qoladi va uning oqibatlari juda ham katta ziyon keltirishi mumkin oxir oqibat sizda uchta narsa qoladi bo'm bo'sh hamyon vaqtinchalik motivatsiya va miyangizning bir burchagida turgan o'ylasangiz boshingizga og'riq beradigan quyidagi fikr men hali hech narsaga erishmadim men rivojlanganim yo'q shunchaki yaxshi tomonga o'zgardim deb o'zimni aldadim xolos shaxsiy rivojlanish dunyosiga qaram bo'lib qolish undan ham dahshatliroq narsa mavjud shuncha narsa sotib oldingiz shuncha vaqt davomida motivatsiya ortidan quvdingiz bu paytda esa kimdir sizdan foydalanib pul ishlab olyapti xo'sh kim o'sha kimdir orzu umidni pullashga moslashgan dahshatli biznes siz buni bilmasligingiz mumkin shaxsiy rivojlanish sanoati ikki ming yigirma ikkinchi yilgacha o'n uch u olti milliar dolarlik biznesga aylanishi hisob kitob qilingan ular har yili besh u olti foizlik foyda ko'rishadi oddiy qilib aytganda siz shaxsiy rivojlanish dunyosi uchun sarflagan pullaringizdan biznesmenlar banklari quryapti kitoblarni seminarlarni onlayn dasturlarni podkastlarni bloglarni treninglarni turli uchrashuvlarni sotish ularning asosiy daromad manbaidir xo'sh nima qilibdi deysizmi hali ham yaxshi eslayman men shaxsiy rivojlanish dunyosiga kirib borgan paytimda ba'zi guruhlarga mubtalo bo'lib qolgandim men mamnuniyat bilan hamyonimdan pul chiqarib ularning kitoblariyu dasturlarini sotib olardim va sotib olishda davom etarekanman yuzimdan tabassum armas vaqtinchalik motivatsiya butun tanamga o'rnashib olgan edi gap shundaki men ularning maqsadlari nima ekan deb hech qachon o'ylab ko'rmaganman men ushbu shaxsiy rivojlanish dunyosini men tarkibiga a'zo bo'lgan sirli jamiyat sifatida ko'rardim atrofimdagi odamlar ham rivojlanishga ntilayotgan odamlar dedim o'zimga albatta bu gurlar pul ishlayapti lekin shunga yarasha foydali bilim ham berishyapti hayotimni yaxshiroq tomonga o'zgartirishimga yordam berishyapti deb hisoblardim men sotda shu yerda to'xtaymiz milliardlab dollarlik sanoat haqida o'ylaytgan chog'da bu tarzda soddalik bilan yondashish muammo keltirib chiqaradi siz baxtli va mamnun bo'lgan holatingizda emas balki baxtsiz va o'zingizdan qoniqmagan holatingizda shaxsiy rivojlanish sanoati uchun ko'proq qadrli va foydalisiz yuqorida aytgan gapimiz esingizdami agar hayotingizni yaxshiroq tomonga o'zgartirmoqchi bo'lsangiz unda avvalambor o'zingizdan qo'rqmaydigan sharoitda bo'lishingiz kerakligini aytgandik shaxsiy rivojlanish sanoati buni yaxshi biladi ular aynan mana shu o'zingizdan qoniqmaslik hissiyotingizdan foydalanib sizni tuzoqqa tushirishadi ular shaxsiy rivojlanish dunyosi insonni o'ziga qaram qilib olish xususiyatiga ega ekanligidan juda yaxshi xabardor o'zingizdan qoniqmasligingiz va har bir kitobni tugatgach o'zingizni ozgina baxtli his qilishingiz qo'shilib sizni ularning doimiy mijoziga aylantirib qo'yadi va shuni unutmang ushbu guruhlarning ko'pchiligi ushbu mahsulotlarni ishlab chiqarishda davom etishadi nima bo'lganda ham ularning qaramga aylangan muxlislari ulardan yangi va yangi mahsulotlar talab davom etishadi shundan so'ng esa siz yanada yaxshiroq va foydali bo'lgan keyingi mahsulotni kutish tuzog'iga tushasiz siz hamma narsani o'zgartirishdan oldin yana bitta narsani bilib olishim kerak eng asosiy sirni kashf qilishim kerak deb o'zingizni ishontirasiz vaznni yo'qotishga oid keyingi eng zo'r qo'llanma moliyaviy erkinlikka erishish uchun biznes yaratishga oid eng zo'r model o'z xarakteringizning eng ajoyib tomonlarini dunyoga ko'rsatishingizga yordam beradigan keyingi eng katta sir dunyoni yanada yaxshiroq anglashingizga yordam beradigan keyingi meditatsiya siri va shunga o'xshash boshqa narsalar iste'mol qilishda davom etar ekansiz bu safar hammasi o'zgarish o'zingizni ishontirasiz hamyoningiz esa qurishda davom etadi keyingi ogohlantirish shaxsiy rivojlanish dunyosi juda katta u o'zi ishlab chiqaradigan mahsulotlarni sotib olishingiz uchun sizni o'zingizdan qoniqmasligingizga tayanadi ehtiyot bo'ling o'zingiz yoqtirgan gurularni savol ostiga oling o'qiyotgan kitoblaringiz va qatnashayotgan seminarlaringizning qanchalik qiymatga ega ekanligini tahlil qilib chiqing o'zingizdan so'rab ko'ring har kuni yetti xil guru orqali yetti xil kitob orqali yetti marotaba o'z maqsadlaringizni yozib qo'yishingizni sizga aytib turishlarini rostdan ham xohlaysizmi o'zingizdan so'rang siz bu sanoatdan olgan maslahatlaringiz va real hayotda amalga oshirgan narsalaringiz miqdori bir biriga mos tushadimi toksik ijobiylik men shaxsiy rivojlanish dunyosini kashf qilgan birinchi yilimda o'zimni juda ham ajoyib his qilgandim o'zimga bo'lgan ishonchim va qat'iyatim juda ham oshib toshib ketgan edi men o'zimni har qachongidan ko'ra baxtliroq his qila boshlagandim o'tmishimga e'tibor qaratmay qo'ygandim hamma meni sevishini istagan oldingi men yo'qolgan edi avvalgi baxtsiz holatim meni tark etgan edi men tamomila yangi insonga aylangan edim men o'zimni boshqacha his qila boshlagandim oldingi hissiyotlarimga qaytishni sira ham istamas edim men hammaga endi muvaffaqiyatga erishaman deb aytdim o'shanda men uchun muvaffaqiyat so'zi eng muhim so'zga aylangan va uni real hayotda ijobatga chiqarmoqchi edim lekin afsuski real hayot boshqacha bu g'alati eshitilishi mumkin lekin men rostdan ham o'shanda bir umrga baxtli bo'laman deb o'ylardim hech bo'lmaganda doim ana shu ruhlangan bir holatimni saqlab qolaman deb o'ylagandim shaxsiy rivojlanish ko'pikka o'xshaydi chora atrofingiz ijobiy hikmatlar bilan to'lib toshadi hamma sizga muvaffaqiyatli bo'lishingizni aytadi barcha guruhlaringiz baxtli bo'lish va salbiy fikrlardan saqlanish haqida postlar qo'yadi lekin har qanday ko'pikka o'xshab bu ham qachondir yoriladi mening ko'pigim esa aktyorlikka bo'lgan ishtiyoqim so'ngan chog'da yorilib ketdi shunda mening butun dunyoyim teskarisiga aylandi qoldi yoshligimdan beri men hammaga bu mening orzuyim haqiqiy ishtiyoqim deb aytardim men aktyor aktyorbo'lishga talpinardim va hech qachon taslim bo'lmayman derdim chunki shaxsiy rivojlanishga oid kitoblar menga hech qachon taslim bo'lma deb o'rgatgan edi men muvaffaqiyatga erishish taqdirimda bor deb o'yladim menda buning uchun barcha qobiliyat bor deb o'ylagandim ishtiyoqim so'na boshlagach o'z qobiliyatlarimga shubha bilan qarashni boshladimshu bilan hech kim bilan gaplashmay qo'ydim men o'z ishtiyoqimni yo'qotmaganligimga ge, o'zimni ishontirishga urinardim aslini olganda hech nima o'zgarmagan edi unda nega ishtiyoqim so'nib boryapti deb o'zimga savol berardim nima uchun chunki men ijobiy fikrlar bilan o'rilgan shaxsiy rivojlanish ko'piga menga taslim bo'lish haqida o'ylashining o'zi noto'g'ri ekanligini o'rgatgan edi eng achinarlisi men xayolimga kelayotgan salbiy fikrlarga taslim bo'lsam avvalgi holatimga eski o'zligimga qaytaman deb ishonardim bir yil davomida o'zim bilan o'zim urushib yurdim va nihoyat aktyor bo'lish maqsadimdan voz kechishim kerakligini tushunib yetdim men shaxsiy rivojlanish dunyosi mendan yashirib kelayotgan haqiqatni tan olishim kerakligini tushunib yetdim hayotda doim qiyinchiliklar bo'lib turadi va bu tabiiy holat har doim ham xursand bo'lmaslikning hech qanday yomon tomoni yo'q shaxsiy rivojlanish dunyosida hamma ijobiy optimistik va ruhlantiruvchi so'zlarni aytishda davom etayotgan bir paytda haqiqiy mazmunga ega natijalar qiyinchilik orqasidan kelishini tushunib yetdim. yetdimboy <imitim> odamlar kuniga 8 soat uxlamaydi hayotingizning uchdan bir qismi uyquda o'tib ketyapti agar buni chin dildan istasangiz unda ishlashingiz kerak to'xtamasdan <imitim> ishlang tinim bilmang haftasiga 80 soat bo'lsa ham ishlang faqat ishlang men tez ishlashni o'rgandim charchoq nimaligini bilmayman ishlang qattiq ishlang qattiq ishlash kerak qattiq ishlang mehnat mehnat qiling mehnat mehnat instagram biznesmenlar soxta gurular va internetdagi kamtarona maqtanchoqlik avj olgan davrda yangi bir madaniyat shakllandi va bu madaniyat shaxsiy rivojlanish dunyosining tarkibiy qismiga aylangan shoshilib ishlash degan so'zining siyqasi chiqib ulgurdi va bu so'zni ishlatishimning o'zi xatodek bo'lib qoldi tinmay ishlash samarador bo'lish boshqalardan yaxshiroq bo'lish to'g'risidagi g'oyalar shaxsiy rivojlanish dunyosidagi eng muhim tamoyillarga aylanib ulgurdi men qattiq mehnat qilish yomon narsa deb aytmoqchi emasman agar bozor tig'iz bo'lsa va siz qisqa muddat ichida bozorda nimagadir erishmoqchi bo'lsangiz unda kerakli ishni qilishni bilishingiz kerak shoshilib ishlash madaniyatidagi muammo shundaki bu yerda asosiy urg'u shunchaki qattiq mehnat qilishga qaratilgan bu g'oya odamlarni ko'nglini ovlash uchun samarali qurolga aylangan aslida esa hech narsaga erishmayotgan bo'lsangiz ham tinmay mehnat qilayotgan bo'lishingiz mumkin boshqalarga o'zingizni shoshilib ishlayotgandek ko'rsatish hammaga ham, ham yoqimli ishonch bilan aytamanki ijtimoiy tarmoqlarda o'zining tinmay mehnat qilayotganligini aytib maqtanayotganlarning ko'pchiligi aslida ishlarini ortga surayotgan yoki yolg'ondan o'zini mehnatkash qilib ko'rsatayotgan bo'lishi mumkin lekin rostdan ham kun bo'yi ishlayotgan nimagadir erishishni ko'zlayotgan odamlar ham yo'q emas chunki shoshilinch ishlash shiorini bayroq qilib olgan ushbu madaniyat ularga shunday qilishni buyurgan lekin bunda ham bir muammo mavjud qattiq mehnat qilish natijaga erishish yo'lidagi qadamlardan biri xolos eng asosiysi kerakli ishni bilish va tinmay shu bilan shug'ullanish tunu kun ishlash bilan bog'liq ikkita muammo bor birinchisi charchoq tufayli kishining tinkasi qurish takroriy uzluksiz stress tufayli hissiy jismoniy va aqliy charchoq kelib chiqishi mumkin yana bir muammo keraksiz ish uchun haddan ziyod ko'p vaqt sarflash sizda fitness blogi bo'lishi mumkin blogingizga kuniga 24 soat davomida yangidan yangi postlar qo'yib borishingiz mumkin lekin bu orqali nimagadir erishish ehtimolingiz ancha past Fitness bloglari shunchalik ko'pki o'zingizning boshqa bloglardan ajralib turadigan alohida tomoningizni shakllantirishingizning o'zi mashaqqat blogingizga hech qanday o'zgacha xususiyatga ega bo'lmasligi mumkin siz esa doim shoshilib post qo'yish o'rniga ozgina vaqt sarflab strategiyangiz haqida mulohaza qilib olganingizda buni anglab olishingiz mumkin bo'lardi ammo siz muvaffaqiyatga erishish uchun yagona narsa qattiq mehnat qilish deb hisoblab to'xtamasdan post qo'yishda davom etasiz shaxsiy rivojlanish dunyosining yomon tomoni shundaki u ko'zlaringizni so'qir qilib qo'yadi va siz haqiqatni ko'ra olmay qolasiz siz nimagadir erishyapman deb o'ylaysiz aslida esa bularning barchasi xom xayol bo'lib chiqadi sizni keyingi kitoblar yoki mahsulotlar chiqishini kutishga o'rgatib qo'yishlar yoki qattiq mehnat qilish muvaffaqiyatga erishish uchun kerak bo'ladigan barcha narsani berishiga ishontirishlari mumkin haqiqat esa tamomila boshqacha bu shunchaki yolg'on shaxsiy rivojlanish dunyosi esa sizdan muntazam tarzda foyda olish uchun sizni doimiy ravishda xom homhayolatga berilishingizni xohlaydi xulosa tushunaman bu videoni ko'rib ba'zi insonlar nima qilishini yoki qaysi maslahatga quloq solishi kerakligini bilmay ikkilanib qolgan bo'lishi mumkin shubhasiz menda barcha savollaringizga javob yo'q lekin hayot yo'limda yordam bergan narsalarni sanab o'tishim mumkin bular zalga borish sog'lom ovqatlanish tarziga rioya qilish vaqtliroq uxlash va vaqtliroq uyg'onish qachondir ular o'zgarishini bilgan holda haftalik oylik yoki yillik maqsadlar tuzish va ularni yozib qo'yish meditatsiya qilish va rostdan ham foydali bo'lgan duch kelgan muammolarimni real ma'noda hal qilishga yordam beradigan kitoblar o'qish kabilar men o'zim o'qigan eng kuchli ikkita kitobni sizlarga maslahat <imitation> berishim mumkin <imitation> birinchisi ekar talining lahzaning kuchi asari ikkinchisi demarkoning yozilmagan nomli asari bu ikkala kitobni o'qir ekanman mualliflar meni hech qanday mahsulotga qaram qilishga urinayotganligiga duch kelmadim ularning ikkalasi ham menga hech qanday manfaat ko'zlamay menga motivatsiya bermoqchi ekanligini his qilgan edim xulosa qilib aytadigan bo'lsam shaxsiy rivojlanish dunyosiga kirar ekansiz ogoh bo'lishni unutmang agar shaxsiy rivojlanish dunyosiga qadam qo'yib u yerda sayohat qilishga chin dildan qaror qilgan bo'lsangiz men tushgan tuzoqlardan ehtiyot bo'lishingizni maslahat beraman videoni tomosha qilganingiz uchun rahmat lekin to'xtang hali videoni o'chirmang bilan youtube blogerlarining doimiy gaplari bo'lmish videoga layk bosing kanalga a'zo bo'ling do'stlaringiz bilan ulashing kabi gaplardan to'yib ketgansiz albatta bularni qilsangiz xursand bo'lgan bo'lardim lekin eng asosiysi videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman bu videoni tayyorlash uchun juda ko'p mehnat qildim va menga bu ish juda ham yoqadi agar sizga bu biznes moliya va umuman hayot haqida mana shunday hujjatli videolar yoqsa boshqa videolarimni ham bemalol ko'rishingiz mumkin umid qilaman boshqa videolarim ham sizga yoqadi hali kanalimiz yosh bo'lishiga qaramay oldinda juda ko'p rejalarimiz bor agar qandaydir maslahat yoki takliflaringiz bo'lsa bemalol izoh yozishingiz mumkin barcha izohlaringizga javob berishga harakat qilaman umid qilamanki kuningiz ajoyib o'tadi barchangizga tinchlik tilayman salomat bo'ling